Hurmatli biz tomosha qilib turgan kuzatuvchilar, YouTube'dagi asosiy kanalimiz bloklanib qolgan. Hozirda mana shu kanalda yurgizyapmiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa hozir Rossiyadaman. Yaqin kunlarda O'zbekistonga boraman. Xudo xolasa har kuni videolarni qo'yib, oldingi holatimizni tiklaymiz. Обязательно foydali ma'lumotlar, har xil yerlardan videolar, bozor narxlari, qushlar, dekorativni jonzotlar haqida ma'lumot berib boramiz. Zeriktirmashga harakat qilamiz. Mana shu kanalimizda ham rivojlanishida o'z hissangizni qo'shib, videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Radujni qushlarimiz 5 ta 6 tadan bola ochyapti, ko'z tegmasin. Mashalloh deb yozib ketinglar. Hozir bu yerda bitta uyani ko'rsatilgan, qolgan uylarda ham tuxumlari, bolalari bor. Radujniy babichka qushlarimiz 4 tadan, 3 tadan bola chiqaryapti. Video davomida ko'rsatib o'tamiz hammasini. Ranglari mana bunaqa sal nurli rang bo'lsa ham ota-enasini, lekin qonida fioleti bor, bolalarini ham mana fiolet chiqarishyapti. Ko'z tegmasin, biror haftada Xudo xolasa qushlarimiz chiqib qoladi. Tonga tushib qoladi. Katta bo'lib qolishdi. Texas muammo bo'lganligi uchun chiroyli babichka moda qo'shgandik. Bolalarni shunaqa berdi. Endi nimaga o'xshaydi? Bu yerda ham Texas paramizga spingel qo'shgandik. Bolalari juda chiroyli chiqqan. Bittani qo'noqning ustida o'tirganini qaranglar. Mashalloh, gullari, shapkalari juda go'zal. Bularni endi Texasga qo'shsa yana Texas bola beraveradi, Xudo xolasa. Chunki qonida Texas bor. Texasdan chiqqan qushlar. Moda muammoligi uchun shu o'ziga o'xshamagan bo'lsa ham qo'shib qo'ygandik. Bular o'tgan yili 5 ta bola olib chiqqan paramiz. Bu safar vitamin yetishmasdanmi 3 ta bola chiqaryapti. Bolasini patini yeb qo'yishgan. Link emas, bu qush juda sog'lom, juda go'zal edi. Bu yerda aratekka qushlarimiz, ko'z tegmasin, 3 ta. Solnechni aratinkalarimiz bir dona ochdi. Nimadir sabab bu tuxumlarini ochmadi. Bu yerda ham radujniy babichka qushlarimiz 5 tadan bola katta qilyapti. Ko'z tegmasin, mashalloh deb yozib ketinglar. Kanalga obuna bo'linglar.